maydalaşmayayım ha. 500 milyon, 300 milyon uttun demeyim ha. Eğer çirisiz orkalı gidip çirisiz bana şu reklamamız orkalı gidip diyeyim ise 2 milyon skit yapabilirim. Şu mübirge 2 milyon skit gel. 2 milyon skit gel. Biraz iyi gel. Gel buluşma. Buna 5 taşın gel. Lavuz lavuz. Lavuz gel buluşma. Bana şu narsta kıver alsınız. Gel bu. Buna kadar kalıp olmak istiyorsunuz. Numa dediler biz. Abi izletini like'lı bozsanız bu narslar vabşi zor. Ben özümüm o gün de bit yapı. Doğru. Bu kovaz gitmez. Bu plasmas hali uçmaya degen, sınmaya degen nasıl? Yaltırap duruşu cüceyim şunu yaltırap. Kovaz gitmez. O değil buladı da sınırlık buladı. Onlar yaltırap edin. Original bageti cüde zor işlenge. İki kişilik kupi. Çizilmeydi. Kalk matriye yıkan da. Matriye kuddu şimdi. Dostlar umman kırılmaydı gen narsiyken. Tam olur da şimdi siz orkalı gelip uşa uşa her dönem gidi. Az onka bir gelme. Bundan iki dem az onka bir ama bunu aytılış 6 milyon, 7 milyon, 5 milyon polnu kampelek bu lep tozga. 5 milyonga kadar 5 milyonga polnu kampelek. Rangları xohlagan rangingizga o'zgartirishingiz mumkin. Narxlar ko'tarilgan. Lekin va'da va'da Kamoliddin o'z saytidan kelgan odamlarga abidadan 1 million skidkasi. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Kamoliddin uz kanalini muntazam kuzatib borayotgan akukalar va opa singillar. Mana bugun biz Jamshid akamizning oldiga keldik. Yangi mebellar kelibdi ekan. Xudo xolosa qo'ldan kelguncha ko'rsatamiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz Kamoliddinning obunachilari? Qani, kelib turibdimi obunachilar? Allohga shukr, kelib turishdi. Samarqanddan telefon qilyapti, qayerda edi, manzili deb turib mendan so'rashadi. Lokatsiya tushmalarga lokatsiya tashib beryapmiz. Hamma siz orqali. Videoni oxirigacha ko'ring do'stlar. Manzillarni aytib o'taman va pastda har doimgidek nomerlarni qoldiraman do'stlar. Bemor aloqaga chiqib, Jamshid akamizdan keyin mana yangi mebellar kelibdi. Hozir bir chekadan ko'rsatamiz. Qani bo'lmasa boshladik. Sizlardan motion like'lar kutib qolamiz va kommentariyada o'z fikringizni yozib qoldiring. Xo'p do'stlar, bismillah deb boshladik. Mana shu bir ajoyib mebel ekan, komplekt. O'tgan safar istasangiz buni reklama qiluvdik. O'tgan safar shu 1 million bonus qilganman bularga. 9,5 million deb 8,5 millionga qilib berganmiz. 1 million bonus bilan siz orqali YouTube orqali Chris Kamoliddin o'z orqali kelganlarga bitta o'zgartirish kiritdik. O'tgan safarga Sirvanta, Stenka, Golka, Sirvan bir xil narsa o'zi sal oddiyroq edi, bunaqa ustunlari yo'q edi. Mana unga e'tibor qiling, bu ustun, bu ustun, bu ustun, mana bu ustunlari yo'q edi. Tekisida, oddiyroq edi. O'z qoshlarini qalin qilib, ustunlarini yana ham chiroyli bo'libdi-da. Yana ham hashamli qildik. Kamoliddin o'z saytidan kelganlarga qanday desak, endi siz sizning mijozlaringizga masalan bunday olib qarasa, bu ustunlarga o'sha o'zgartirish kiritilgan sababi narxlar ko'tarilgan. Lekin va'da va'da Kamoliddin o'z saytidan kelgan odamlarga abidadan 1 million skidkasi i mana bu o'sha eski narxda qilib beriladi. Ya'ni o'sha narxda qilib berasiz. Qo'shimcha bezaklari bo'lgani bilan o'sha narxda qilib beraverasiz. Xuddi shunday, xuddi shunday. Gap yo'q. 9,5 million 1 million skidka. 8,5 million xuddi shu ustunlari bilan i mana shu komplektlar. Do'stlar, mana komplekt spanli, mana trimosi, mana spanlini bosh qismi kichkina joy kichkina bo'lganligi uchun har doim ketek shu bosh qismini ko'rsatilgan. Chotki qilib mana 1 million skidkada qilib berishyapti. Gap yo'q, oldingi eski narxda hali. Mana trimolari ham juda chiroyli trimolari. Mana trimolari. Zo'r, zo'r gap yo'q. At dushi sizga ham rahmat, shuncha skidka biz obunachilarga qilib beryapsiz. Xo'p, keyingisiga o'tamiz do'stlar. Bu ham yangi model. Yangi model juda ham chiroyli rangda ishlangan. Pilla rangli lentalar bilan pilla rangli lentalar bilan juda ham chiroyli, juda ham ichlari ham haytek ustida ishlangan, kiyim taxlaydigan joylari, kiyim iladigan joylari juda ham chiroyli, o'rtalari ham juda ham chiroyli, kiyim iladigan joylari va kiyim taxlaydigan joylari. Har doimgidek mana shuni aytib o'taman, ko'plar hali ham qog'ozli material ishlatilyapti. Bunda plastmassa kromkalari PVC deyiladi. Ajralmaydi. Ajralmaydigan, juda sifatlari yaxshi. Mana bu spanlini bo'sh qismi. Bo'sh qismi juda ham chiroyli ishlangan, juda o'ziga mos olmos kustchali toshlari bilan. Toshchalari bor ekan. Juda ham. Qancha bo'lyapti narxi? Bular Kamoliddin endi siz orqali kelganlarga o'sha har doimgidek arzon qilib berganman. Bundan keyin ham arzon qilib beraman. Buni aytilishi 6 million, 7 million, 5 million polni komplekt bo'lyapti hozir. 5 millionga qilib beradi. 5 millionga polni komplekt. Ranglari xohlagan rangingizga o'zgartirishingiz mumkin. Bitta oq emas, zakas asosida oq, qora, malla, qizil farqi yo'q. Xuddi shunday tumbalarga ham e'tibor qiling, juda ham chiroyli ishlangan spanning ikki chekkasiga qo'yiladigan. Ha, tumbachalari. Общий комплект 5 millionga qilib beramiz bularni. Общий комплект 5 million. Gap yo'q, gap yo'q, zo'r narx.
Hop dostlar bana keyingisi mramerni mebel ekan vabshe. Bagetli. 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 Juda chiroyli ishlangan bular. Qani buni tanishtiringchi? Bu ham yangi modelimiz. Baget deyiladi mana bu narsalar. Originali, originali zavodskoy. Buni qog'ozligi ham bor. Bu qog'ozligi emas, bu plastmassali, uchmaydi degan, sinmaydi degan narsa. Yaltirab turishi juda ham chiroyli yaltirab turadi. Qog'ozligi oddiy bo'ladi, silliq bo'ladi, unaqa yaltiramaydi. Original bagetli juda zo'r ishlangan, 2 yillik kupi. Ranglari ham har xil bor buni ham. Hozir bu eng oxir yangi chiqqan rang. E'tibor qiling, ichlari ham juda chiroyli ishlangan. Ikkita tortmalari, kiyim tiqiladigan joylari, mana o'sha chiroyli ishlangan tortmalari ham. Kiyim tiqiladigan joylari uzun ekan. Kiyim juda uzun, ichlari ham katta-katta ishlangan. Shkaflarning ichlari ham juda chiroyli ishlangan. Xuddi shunday bu xonasi ham. Xuddi shunday bu xonasida ham. Kalta kiyimlarga ikki kiyim tiqiladigan joylari. Yangicha usulda qilingan, haytek usulda qilganmiz mana buni ham. Mana bu esa o'zini tosh oynasi, tosh oyna juda katta ishlangan, tosh oynaning uzunligi 1.5 metr. Xuddi shunda 4 ta tortma, shularga e'tibor qiling, ko'plarda 3 ta tortma bo'ladi. Eshigi ikki tomonda eshik, qator ichida polkalari bilan. Mana bunda yana o'zimiz sekretkalar qo'yilgan. Ishlarga bemalol masalan kelinchida galanteriyalari deyli. Do'stlar ichida ham xonachalari bor ekan. Galanteriyalar qo'yiladi. Hali o'zini nima knopkalar hali qo'yilmagan. Bo'lsin. Bo'lsa ochilib xuddi shunday. Mana bu sisa spalnisi. Spalnisi ham juda chiroyli ishlangan. Spalnining razmerlari bo'sh tomoni bilan oyoq uchlariga qo'yilgan bu original bagetlardan. Razmerlari 2.10 ga 1.70 katta spalni. Qancha bo'lyapti endi narxi? Bular 5 million 800 mingga beryapmiz. 5 million 800 mingda mana. Skidka narxida ya bu? Albatta skidka. Yo'q, yana o'tib berasizmi bizning olimchilarga? Kelishamiz. Kelishamiz. Hozir Kamoliddin deysa bo'ldi. Shunda o'zim ham o'tib beryapman, o'zi aytilgan narxdan ham yana tushib beryapman. Masalan, 5 million 800 ga joyda 5.5 ham qilib bergan joylarimiz bor. Tushunarli. Do'stlar, esdan chiqmasin, Kamoliddin uzdan deb turib, bonuslarga ega bo'ling. 5 million 800. Do'stlar, mana keyingi komplektimizga o'tamiz. Mana spalnisining bosh tomoni. Primo shkaf. Bu ham o'sha mramerni nima deydi? Modelda? Yangicha materiallar, chiroyli rang, materiallar juda chiroyli rang. Sifatli. Sifatli qirilmaydi, chizilmaydi. Как матве ekanda? Матве xuddi shunday. Do'stlar, umuman qirilmaydigan narsa ekan. Qirilmaydigan, bular bunda ikki xil rangda ishlaganmiz, kombinatsionni qilib, ikki xil rangda bu rangga, bu rangga aralashtirganmiz. Ko'p mijozlarimizga yoqibdi, juda ham chiroyli ishlangan, uylarga olib borib tirib ham ko'rsatdi, juda ham chiroyli chiqqan. Xuddi shunday qarang, ichi boshqa rang, usti boshqa rang, bir-biriga kombinatsionni qilib ishlaganmiz. Bu kuyov balaning xonasi, ikkita xona, kiyim iladigan joylari, passiv alohida. Bu 3 xonali kupe buni deyiladi. Mana bulari esa kelinchilik xonasi. Kelin tomonidagi. Kelin tomonidagi oyoq kiyim pastavkasi, bosh kiyim taxlaydiganlari, alohida kiyim iladigan joylari. Tepada tumbuchkalari. Tumbuchkalari va yana alohida 3-chi xonasi bu. Kelin bilan kuyovlik yana bu 3-talik xonada. 3-talik kupe deyiladi. Boyaragina 2-talik edi. Bu ham juda chiroyli ishlangan. Xuddi shu trimolari. Ha, trimosini ham aytaylik. Trimos juda chiroyli ishlangan. Trimoga e'tibor qiling, yana alohida qulf kalit qilib teshib yurmaysiz. Material jalkada. Mana bunday qilib sekretkalar qo'yganmiz. Yashirin xona. Odamning xayoliga kelmaydigan joy ekan. Juda chiroyli ishlangan trimolari, mana bu esa spannelari. Mana do'stlar. Material ham bir-biriga mos qilib chiqarilgan ekan. Narxi qanday bo'lyapti aka? Narxi endi aytiladigan narxi 6.5 million, 7 million aytilyapti. Oxirgi taqalgan narxi Kamoliddin saytdan kelishganlarga bidoyatdan skidkalar bilan 5 million 800 qilib beryapmiz. 5 million 800 mana do'stlar. Menimcha arziydi, nima deysizlar do'stlar? Kommentariyada obязательно fikringizni yozib qoldiring. Narxlar juda ham xalqbop, nima deydi, ekonomichni narxlarda aytyapti aka. Zo'r. Qani do'stlar, mana bu mebelga necha baho qo'yamiz? Bu ham komplekt, o'sha eski narxda ya buyam. Xuddi shunday eski narxda. Eski narxda qilib berishadi. Qani bo'lmasa boshladik, yana bir bor ko'rsatib o'tamiz. Juda ham katta trimosi. Shkaf, servant deydimi? Penal. Penal. Penal deydi, mana bu yoqda oynachasi ham bor, xohlasangiz olib tashlaysiz, xohlasangiz qo'yasiz. Bular juda ham ajoyib mebel. Menga spanlar, mana bular yoqdi. Shohona deymizmi, qanaqa deb boshlaymiz buni? Bular 80-69 Xitoy fason. Modellar Xitoy fason deyiladi. Shkaflar 3 metr, o'tgan safar ham tushuntirayotganman, MDF material xuddi shunday bo'ya. Naklekalar yuv bo'ladi, shunisi yaxshi. Juda ham zo'r ishlangan. Ikkita tombalari,
Xuddi shunday tosh oynasi, tosh oynaga bir o'tiradigan stulchasi, obyezatsiyani qo'shib beriladi. Tosh oynasi ham juda katta ishlangan, tosh oynani o'zini ham salkan 1.5 dan ziyod, 1.60 sm tosh oynani kattaligi ham juda ham uzun ekan. Juda uzun ishlangan, katta, juda katta ishlangan. Mana buni siz spalnisi. Buni spalnisi bosh tomoni. Bosh tomoni va oyoq uchi ham o'ymali chiqilgan. Pasi. Bu yerda ixcham ko'rsatilgan, har doimgidek aytib o'tamiz. Finallarımız o'tgan safargidan ham juda ham yaxshi chiqqan. O'tgan safargida ham eski partiya bunisi yangi partiya, unga sal o'zgartirish kiritganmiz. Xuddi shunday finallarimiz hozir o'tgan safargida yo'q narsa, mana bular arqoncha qo'yildi bunga. Arqoncha deyiladi, zigzag. Bir bezak. Ha, bezak. Yana e'tibor qiling, mana bu gullariga. İkkita yangi gullar qo'yildi, trimolariga ham hamma joyiga berildi arqonchalari bilan va gullari. I ramkalar, xuddi shunday ramkalari bilan oynalariga ham e'tibor qiling, oynalari ham o'zidan chiqqan, o'zidan o'yilgan oynalar. Oddiy oyna emas. Oddiy oyna emas. Xuddi shunday o'zidan o'yilgan oynalar, ha. O'yilgan oyna, chizilgan emas. Oddiy oyna emas bular. Tushunarli. O'sha eski narxlarda qilib, ya'ni qancha bo'lyapti? Endi qarang-da, ko'pincha mana finalga keladigan bo'lsa, ramka kamdan-kam olishadi. Agar ramkasi bilan bo'ladigan bo'lsa, 5 million 300 ming qilib beryapman. Agar final o'zi. Final, final mehmonxonaga. Final juda katta ishlangan, 3.5 metr finalni kattaligi, 3 metr 53 sm. Agar bu ramka o'zi ko'pchilik olishmaydi o'zi, bu ramkasiz bo'ladigan bo'lsa, yana deylik 500 ming skidga qilib 4 million 800 ming so'mga finalni qilib beryapmiz. MDF material, zo'r ishlangan, darvi e'tibor qiling. Mana bu qubbalarigacha MDF taxtali, rezinka emas. Rezinka. Bu qilib plastik ham qo'yadi, realni taxta MDF materialda ishlangan. Xuddi shunda o'tgan safargida o'sha bular 10 million Kamoliddin O'saytdan kelishgan kelishsa, xuddi shunda 1 million skidga 9 million komplekt bo'libdi. 9 million komplekt. Общий комплект qancha bo'lyapti? Qarang-da endi 9 millionga biz ramka bo'lgan bo'lsa 4 million 800 shunday 4 million 800 ga 9 million. 13 million 800 mi? Yana siz orqali kelishsa, mana hammasini olsa qancha? Hammasini olayotgan bo'lsa, hozir sizga hisoblab beraman. Hisoblang, yaxshi hisoblang. Shu 13 million 800 dan yana ustida 800 mingni olib tashayman. Gap yo'q. 13 millionga TV final общий 3.5 metrlik katta ishlangan. И плюс 869 мебелimiz. 3 metr shkafni o'zi mana ana shu. Bunaqa narx hali bo'lmagan menimcha do'stlar. Nima dedilaringiz? Обязательно лайкni bosamiz, bu narxlar вообще zo'r. Men o'zim ham olgim kelib ketyapti, to'g'risi. Arziydi do'stlar. Nima deb yozasizlar? Kommentarda o'z fikrlaringizni qoldiringizlar, izohlarda. Menimcha zo'r narx berdi akamiz, bunaqangi narx. Atak bu mana shu sifatdagi mebellar Toshkentda bir 2000 dollar, 2.5 ming dollar sotishyapti-da. Sotishadi, albatta. Men o'zim ko'rdim. To'g'risi chiqarishga nima deydi? Uyaldim u narxlar chiqarishga. Juda qimmatda. Ha, shunday. Har doimgidek o'zimizni akamizdan chiqaraveray tinchgina. Xalq so'kib tashlamasin deb tur mana. Keldik. Obyezatelni like bosamiz, kommentariyada o'z fikrimizni yozib qoldiramiz. Qanday Jamshid aka yaxshi qilib beryaptimi, yo'qmi, kim shu yerdan olib ketdi, uni ham izohlaringizni qoldiringlar. Xo'p, do'stlar, bu mebelga necha baho qo'yamiz? Nima dedilaringiz? Like arziydimi yo'qmi? Вообще idealni, вообще chotki zamonaviy eng oxirgi modeldagi mebelni ko'rsatamiz do'stlar. Narxini ham udar qilib sizga ham bomba qilib beradi. Qanaqa bitta tanishtiraylik uni. Yangi modelim haqiqatdan buni o'zim ham juda yoqtirib qo'yganman. Juda ham chiroyli ishlangan, MDF materialdan ishlangan. MDF material mana bu tosh oynasi bo'ladigan bo'lsa, ustlarida sekretkalari, mana bu ochilishlari mana bunday bo'ladi. Ichida alohida xonachalari, Moskva jensiy xonachalari. Endi aslida ayol kishilarga endi bu ko'proq. Shunday. Ishlari ham juda chiroyli ishlangan, qalinligini qarang, MDF materialdan ishlangan. Yo'llari mana bunday 2 qavatli. Shunday. Yo'llari ham shu materialdan. Yo'llarigacha shu material. Bir xillar faqat yuz emas. Xuddi shunday mana tortmalari alohida alohida ochiladi. Tushunarli. Juda ham chiroyli ishlangan. Do'stlar, вообще sifatiga gap yo'q. Ko'rishlar mumkin tillarang. Tillarang, o'ylanib tillarang. Lekin shkaflar ham juda yangi usulda ishlangan. Shkaflar ikki tomoni, ikki ishili. Ishili qator polkalar bo'ladi. Mana bittasini sal ochib ko'rsata qolay. Hali bu yangi terdi, hali ruchkalar qo'yishga uspet qilganimiz yo'q, hali ruchkalar qo'yilgani yo'q. Ruchkalarni ham chetga zakaz berganmiz. Qimmat o'zining ruchkalari bu, original ruchkalar. Tushunarli. Mana bu esa
купили. Ортасы исе купили. У нас ортасы да как китайский ишик экен. Худды шундай. Икта иши яна алохида икта корейский ишик экен. Музыка да, женский алохида, алохида кылынган. Вообще зор. Мощный экен. А спальныйга келедиган музей, спальныйда жүдө чыроолу иштенген спальнысы экен. А faqat har doimgidek bilasiz joyim kichiroqligi uchun spalnini juda chiroyli ko'rsatolmaganmiz, lekin mana bu spalnini yana qo'shimcha narsasi, bu spalnini qo'shimcha narsasi xuddi shunday tepadagi tumbasi tushadi pastga, i tumbaning ustidan bu narsa turadi, spalnini ustidan turadi. Mana bunda bu juda ham chiroyli spalni. Yana nechchi buni? Spalni agar bu yotadigan joyini oladigan bo'lsa 1.70, agar quloq bilan mana bu chekkada ikkita mandaroq quloqchasi bo'ladi, ular bilan bo'layotgan bo'lsa 2.5 metr bo'ladi. 2.5 metr bo'ladi. Juda ham zo'r. Bu ko'rgazmaniki do'stlar, sizlarga boshqa upakovkada yangi boradi. Albatta. Tushunarli. Eng qizig'i hamma narxga qiziqayotgan bo'lsa kerak. Bu qancha ekan bu? Shohona ekan vabshe deb. Narxlariga keladigan bo'lsa, qimmatroq, qimmatroq u oladigan pulingizga arziydigan mulk, tovar haqiqatan oladigan pulingizga arziydigan. Endi bolalarim 16 dan 17 ham kelgan odamga har xil aytib yozishdi. 16 million, 17 million, 14 million qilib beradi ba. 14 million ha? 14 million qilib beradi ba. Agar yana bitta sizga mana ana hurmatingiz bor, kamolingiz. Bizni obunachilar uchun. Sizni obunachilaringiz uchun albatta maydalashmayman, 500 ming, 300 ming o'tdim demayman. Agar chiriz siz orqali kelib, chiriz mana shu reklamamiz orqali keladigan bo'lsa, 2 million skidka qilib beraman. Shu mebelga 2 million skidka. 2 million skidka. 14 milliondan 2 million minus. 2 million o'tasiz. Ye, gap. Mana 5 ta tashlangan ekan, lavzlar. Lavz gap. Mana shu narsa qilib berasiz do'stlar. Gap yo'q. Do'stlar obvizatini so'rab keng, aytib keng, Kamoldan uzdan deb turib, menimcha do'stlar ideal narx bo'ldi. Bunaqangi narxni boshqa joydan topolmaysiz. 100%. Shunday. Xo'p, do'stlar, qolgan mebellar oldingi safar ko'rsatilgan, mana o'sha narxlarda turibdi hali ham, o'zgarmagan, narx ko'tarilmagan. Ikki tomon ham. Bemalol mana shu mebellardan ham tanlab olsangiz bo'ladi. Vibr ko'p. Eng oxirgi modellarda yangi-yangi fasonlar hammasi. Mana buni ham ko'rishingiz mumkin, high-tech usulda yasalgan. Juda chiroyli ishlangan, haqiqatan bu ham. Yaqinda qo'ydik bu modelni, yangi model bular. Qancha edi narxi, sizga aytaylik? 6 million. 6 million qilib berilyapti mana. Gap yo'q. Buni ham qayerdadir o'zgarish bor dedingiz-a, buni ham tushuntirib olaman. Bunda ham xuddi o'tgan safargidek modelimiz, bu ham MDF materialdan ishlangan, faqat o'zgartirish kiritganmiz. O'tgan safarga mana bu qubba deyiladi. Mana bu oddiy tekisroq qubba edi, bu safargisida mana bunaqa uymali, naqshli anaqa qubba qo'ydik. Shkaflarida, trimolarida, mana bu chekkalariga e'tibor qiling, mana bu chekkasi, bu chekkalariga ana shular o'zgartirilgan chekkalari, mana bu chekkalariga o'zgartirganmiz. Sirvantimizga ham o'zgartirish kiritganmiz. Sirvantimiz o'tgan safargidan ham kattaroq ishlanganda, oyoq tagidagi qismlariga, yon boshlariga boya aytilgan uymakorli qubbalar qo'yilgan. Shuni hisobiga sal narx-navomiz o'zgargan. O'tgan safargilarni shu komplektga ofshi shohona nomlari bilasiz, shohona deb nom bergan bu sirvantimiz va mebelimizga. Juda ham zo'r ishlangan mebel. O'tgan safargi 9.5 million edi. Bu safargisiga mana shu yangilik kiritganimizga narxlar sal o'zgardi. 10.5 million komplekt dostavka, upakovka, hamma yetkazib berish hammasi ichida qilib beramiz. 10.5 million gap. Agar mobodo o'tgan safargisidan ma'qul deyotgan bo'lsa, ulardan ham albatta bor, pachkada olib qo'yganmiz alohida, undan zapasimiz bor. Bu yana ham chiroyli, unga qaraganda albatta o'zgardi. O'tgan safargidan ham yana ham chiroyli qilib, razmerlar kattaroq ishlandi. O'tgan safargida bunaqa narsalari, mana bu tagidagi bor narsalari yo'q edi. Tushunarli, juda ham zo'r. Xo'p, aziz yurtdoshlar, bu magazinga kelish uchun manzilni tushuntirib o'taman. Manzil Orom bozorida. Mana bu yerda prezidentimiz, muhtaram prezidentimiz rasmlari bitta qo'lni ko'taramizda to'g'ri Best Mebel 201 magazinga kirib kelishimiz mumkin. Hech qiyin emas. Manzilimiz Muslima ona deb yozilgan yonida magazincha. Mana Jamshid akamiz o'zlari kutib oladi. Mana shu nomerlar ishlaydi har doim. Albatta. Bo'ldi.